Assalomu alaykum aziz muxlislar, mana hozir Toshkent aeroportiga keldik. Nursulton O'zboyev oxirgi jangidan keyin uchib ketdi. Negadir hech kim kutib olishni xohlamadi. Men o'zim istoriyasidan bilib qoldim. Muxlislar rasmga tushib qo'ygan ekan i tekshirdim. Hozir Moskvadan uchib ketgan reisni bilib keldim. Bolalar ham istoriya qo'yibdi. Shu yerda уже kelgan. Hozir kutib olamiz, xudo xohlasa i jang tafsilotlarini so'raymiz va nega bunaqa hech kim yetmasdan kelganini hozir bilib olamiz. Assalomu alaykum. Men Ramazon Temirov qo'l jangi bo'yicha jahon chempioniman. Mendan ko'pchilik so'rashadi, qanaqa qilib bunaqa formaga kirish mumkin? Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, esa aminokislota, charchaganingizda vasalina qayta formani tiklash uchun alhadi qora sedana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Semirmoqchi, ozmoqchi yoki soch soqol chiqarishni xohlagan akalarimizga Menaxidil tez chiqaradigan apparati bilan olishingizni tavsiya qilaman. Biror bir mahsulot xarid qilgan bo'lsalaring, u mahsulot sizlarga yordam bermasa, sof savdo 100% pullaringni qaytarib beradi. Assalomu alaykum Nursulton, xush kelibsiz O'zbekistonga. Assalomu alaykum, kelibsiz, umid qilamiz. Shu oxirgi jangingiz haqida savollarimiz bo'ldi. Shu jang haqida ozgina ma'lumot bersangiz va juda ham tez qabul qildingiz-da bu jangni. Adashmasam 2 haftagina vaqtingiz bo'ldi. Va bu jangga chiqish va eslashish muammo bo'lmadimi? Bu jangda 84 kiloda oldik. O'zi versam 86-87 yurdi. Unaqa eslashish qiyin bo'lmadi. Ikkigin sapernikni ko'rib chiqdik o'rtacha bolalik uchun. Sal ertaroq qabul qilindi. Endi xudoga shukr, yaxshi bir pasta tugadi. Xudo xolasa hozir endi ko'p savollar o'sha anaqa jangdan keyingi so'zlaringizga qiziqish paydo bo'ldi-da. O'sha Qirg'izistonlik muxlislarimga ham rahmat dedingiz. O'sha oldingi bo'lgan Qirg'izistonlar bilan bo'lgan konfliktni hammasi tugadimi? Hozir aloqalar qanaqa? Qirg'izistonga, O'zbekistonga rahmat deganim sababi ham O'zbekiston Qirg'izistonlik o'zbeklar yoqda kutib oldi. Rossiyada Moskvada kutib oldi. Moskvadan Samaraga uchayotursam Samarada kutib oldi. Endi Qirg'izistonlik bo'lsa ham o'zbek, o'zbek bo'lsa ham Qirg'izistonda yashayapti. Shu uchun polni atrofimizda balet qilgan odam kelgan odamlar Marg'ilonlik, eng ko'pi Qirg'izistonlik odamlar keldi. Endi prosta o'zim Qirg'izistonlik o'zbeklarga, o'zbeklarga demadim, Qirg'iziston O'zbekistonga rahmatiga rahmat ketdi deb aytdim. Sabab shu endi konfliktlar oldin o'tib ketgan, hozir hammasi menimcha tinchib ketgan, bosti-bosti bo'lib, Semenga borganimiz yo'q hali. Qirg'izistonlik sportchilar bilan birga o'tadi deylar-da. Bu mavzuda уже gap-so'z bo'lmadi, bu mavzu yopilib ketgan. Qirg'izistonlik sportsmenlar to'g'risida endi Doston Sharshevdan tashqari qolgan hech qaysinisi unaqa gap-so'z yo'q. Faqat endi shu Doston Sharshev gapirgan. Qolgan sportsmenlar hammasi bilan biz gaplashib, ko'rishib, o'rtoq bo'lib, aka-uka yuramiz ular bilan. Bitta yaxshi xush xabar eshitib qoldik. Bravo FC bilan kontrakt tuzibsiz. Tez orada adashmasam Dohada jang qilar ekansiz. Shu gap rostmi? Buni bu bo'yimizdan 2 hafta oldin kontrakt qilganmiz. Buni endi bu Openda bo'yimiz borligi uchun hali uni reklama qilmadik. Podpisatsiya qilib, o'sha bo'yda kuni ham, saperniklar ham yo'q, aniq xudo xolasa
11 mart günü Bahrayn'da bo'lsa kerak. Bahrayn'da bo'ladi. Sapernik BFC'dan chiqqan bola, Andreas Tihel degan bola. Xudo xolasa shunga. Juda sapernik bo'lar ekan-da. Ha, yaxshi sapernik. Shunga Rossiyada qol qoldi shu yerdan qolmasdan shu tayyorgarlik ko'radi keldim. Xudo xolasa ertadan boshlayman deb turgan. O'zi yoqda boshladimmi? Bu Bravo FC'da Chimaev jang qilib, ikkita jang qilib UFC'ga chiqib ketgandi. Siz ham niyatingiz shu Bravo orqali UFC'ga chiqishmi? Birinchi planim bu Brave bilan kontrakt qilishimizga sabab bu video bilan kontrakt qilmaganligim sababli AFC'ga, Open'ga yoki qaysidir organizatsiyalarga bo'yolaylik deb to'g'risi charchadik. Shu uchun bitta maqsad qo'yib, Brave'da bitta bo'y o'tkazdikmi? Qachon tayyor bo'lsak, doim bo'y tayyor bunda. Shu uchun Brave bilan kontrakt qildik. Xudo xolasa, Sponi o'zimiz divizionimizda bolalar ko'rib chiqdi-yu, o'rtacha bolalar ekan. Xudo xolasa nasib bo'lsa kamargacha boramiz, xudo xolasa. Yaqin kunlarda. Suhbat uchun rahmat. Kelajakda janglaringizga omad tilaymiz. Tanıştırış ha Zagorski tomonidan ajoyib bo'ldi. Hayajonda barcha ma'lumotlarni bir chekkaga surib qo'ygan holda Protasov jang referisi Maksim birgalikda kuzatamiz. Yurtdoshimizni qo'llab quvvatlaymiz. Demak, boshlandi. 31 yoshda ukrainalik jangchi, 27 yoshda yurtdoshimiz Nursulton Ro'zaboyev. Aytib o'chimiz kerak, Bagdanda bir qancha janglar, ya'ni ortish usuli bilan amalga oshirilgan, ya'ni parterda ham anchagina salohiyatga ega, lekin Nursulton bu borada qanchalik kuchli ekanligini ortiqcha taraflab o'tirishning hojati yo'q. Darhol takedown oyoqqa tashlandi, amalga oshirdi. Asta-sekin vaziyatni yaxshilashga o'tmoqda. Shoshilish kerak emas degan ko'rsatmalarni eshityapmiz. Mount holatga o'rnashib oldi Nursulton va endi ishlashni boshlaydi. Oyoqlarini bog'lagan, pastroq o'tirgan, raqibiga turib olish imkoniyatini bermaslikka harakat qilmoqda. Raqib esa Katlavyanov bog'layapti uni mahkam. Bu yerda zarbalar o'tkazib yubormaslik maqsadida, ammo berdi imkonni Sultonga turib olishga. Back mount holati bo'ladimi? Bo'lmoqda. Oyoqlarini darhol yoyib oldi va bo'g'ish usuliga o'tmoqda. Qo'llarini mahkam o'tkazib oldi va bunday changaldan chiqib ketishning iloji yo'q. Maksim Protasov jangni to'xtatmoqda. Sababi Bogdan Katlavyanov taslim bo'lmoqda va Nursulton Ro'zaboyev. Assalomu alaykum hammaga. Meni qo'llab-quvvatlagan kelgan Qirg'izistonli, O'zbekistonli hammaga rahmat aytaman. Xudo xolasa, bundan keyin ham O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishga harakat qilamiz. Hozir meni ko'rib o'tirgan O'zbekistonni endi balet qilib turgan hammaga rahmat aytaman. Trenerlarim Qodirov Nodir aka, Jiyanov Bekzod aka, Sardor akamlarga rahmat. Bega kelishimga meni qo'llab-quvvatlagan Marg'ilonli akalarimiz bor. Muhammad Ali akam bilan Habibillo akam, Qo'qonli Javohirga rahmat aytaman. Vazmojiz bergan Aleksandr Guryanovga rahmat aytamiz. Xudo xolasa bundan keyin ham yaxshi natija ko'rsatishga harakat qilamiz. Qirg'iziston, O'zbekiston olg'a! Ahmad Silov!